Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum. Mana sizlar kutgan kun, mana so'ragan insonlaringiz, mana o'sha inson. Hamma Gulshanni kutdi, mana nihoyat Gulshan zahali tomchilarda. Qaytdim. Tomchilar serialiga qaytib keldim mana. Mana oxirar ekan Nurmuhammad degan bitta rejissyor bor. Osha meni qo'ymadi, qo'ymadi. Samolyotdan tushib o'tkazdi. Mana bunday ishlash kerak. Chaqirtirib oldi shu desangizlar syomkaga. Endi qaytamiz endi bu akaga yo'q deb bo'lmaydi. Keldik mana ssenariycha, mana polvon tortib oldi shu ssenariyni ham. Shuni ham ko'p ko'rdi menga. Ish qilib oxir bahar bo'lsin. Ik kayfiyatdan zo'r yo'q hozir. Million konserti bo'lyapti. Ibi u haqda indamayman men ongizlar. Bizlar mana shu syomkadamiz mana azizlar. Hammasi joyida. O'zlaringiz ko'rasizlar, guvohi bo'lasizlar. Juda bir go'zal syomka bo'ladi. Dadaxonam o'sha nima edi? Shohruh ham o'tiribdi. Ha. Mana